Shlyapada tillalarni pullar chiqishi kerak. O'g'lim, Uyni egasi bor ekan-ku. keldingmi? Imamda xat bor ekan, qara o'qidi. Bu onaxon xotirasini yo'qotgan, o'g'lini 30 yildan beri kutadi. Agar qaytsa, bor davlati va mana shu uy unga qoladi. Keldim, onajon. A qo'ylarga yem ber, och qolib qoldi, ba ba qo'yotibdi. Bo'ldi, beramiz. To'xta, shunda mol davlat hammasi maniki bo'ladimi? Yo'q, maniki, mani o'g'lim deyapti. Kimni o'g'lim deyapsiz? A seni-da, ana o'risga o'xshaydi-ku. A, mayli, siqilma, bo'lamiz. Zato uyli bo'lamiz. Nima, onajon? Onajon, qo'yga qaraymiz. Ma. Omad qara, jo'rajon, o'g'rilikka tushib uyli bo'ldik. Omad endi bu. La la. O'g'lim, Lapay onajon. idish tovoqlarni yuvib qo'y. O'sha oshga Uyli bo'lyapmiz, jinda yuvsak yuvibmiz, yur. Xo'p bo'ladi, onajon. Ikkita pasimni yuvaman. Ha, ha. Bo'ldi. O'g'lim. Qizim kelguncha kirlarni ham yuvib qo'y. Bekor ketmagan ekanda bu bolasi. Qizi ham bor-ku hali. Zato o'g'ilga qoladi, meros qizga qolmaydi, jinda. Bo'ldi, onajon, hozir qilamiz. Xo'p bo'ladi, onajon. Yo'q, onajon, parashok yo'q ekan-ku, nimada yuvaman? Mana aprel parashogida yuvasan. Zo'r parashok-ku. Kirlaringni toza qilib yuvadi. Hidi ham zo'r. Bo'ldi, shunda yuvamiz. Yuvib chiqaman. Assalom. E, ana qizim keldi. Qizim? Men tushunmadim. Nimaga sizni qizim deyapti? Man ham 5 yil oldin sizlarga o'xshab o'g'irlikka tushuvdim. Atda turgan xatni o'qidim, xizmatini qilib yuruvdim. Yaqinda qizi yo'qolib qoldi. Shundan buyon qizim qizim deydi. Chidab yuribman merosga ega bo'lay deb. Uchga bo'lamiz ekanda unda. Qizim, Labbay onajon. akalaringga ovqat qilib ber. Xo'p bo'ladi. Osh qilib bering singlim. Salat ham bo'lsin. Singilmi, opami bu menga?